Salam aleykum. Opa yaşım siz bayram arzım var ya bu sen. Thank you. Sağ ol bakın 8. Mart bayram arzım. Qani ketib davom etamiz. Yana nastroyni ne obishni ko'taramiz ketdik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? 8-mart bayramlaringiz bilan. Ya oling endi ko'ngildan chiqarib yuramiz-da. Biz 8-martga ayollar uchun, qizlar uchun surpriz tayyorladik. Ya'ni ne obishni holda biz ayollarimizni tabriklaymiz. YouTube foydalanuvchilari, bugun Hasan bobo bilan birgalikda yarmarka o'tkazdik. Ayollarni xursand qilish uchun gul olishga keldik. Hozir mana gul olish jarayonidamiz, gul olyapmiz. Gulni oldik, 8-mart bugun onajonlar bayrami. Güller kolye tıkarla krep, gül tazeletim bize. Biz dostlar. Başka bomba ne yapıcı kabrikası söyle. Ayollarım şurada yanına kursan falan. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Biz 8-martga ayollar uchun, qizlar uchun surpriz tayyorladik. Ya'ni neobichniy holda biz ayollarimizni tabriklaymiz. Ko'rib, baho berasa, layklarni ayamay bosib tashlaymiz. Reaksiyani ko'ramiz qanaqaligini. Assalomu alaykum. Opa yaxshimi siz? Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Mang. Mang. Assalomu alaykum. Mang. Ha? Yo'q. Oling, oling. Mang. Qani ketib davom etamiz. Yana nastroyni ne obishni ko'taramiz ketdik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? 8-mart bayramlaringiz bilan. Ya oling endi ko'ngildan chiqarib yuramiz. Ya anaga. Bayramlaringiz bilan. Xo'p, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 8-mart bayramlaringiz bilan. Tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, 8-mart bayramingiz bilan tabriklaymiz. Oling. Bugun sizga. Sağ bo'ling. Assalomu alaykum, xola yaxshimisiz? 8-mart bayramlaringiz bilan tabriklaymiz. Assalomu alaykum. Opa yaxshimisizlar? 8-mart bilan tabriklaymiz. Opa. 8-mart bilan tabriklaymiz. Bering. Tabriklaymiz.